Assalamu alaykum hörmətli televizor köygüçülər. Uyğur televiziyasının gündəlik xəbərlərini görüşünlə qarşılayırıq. Aldı bilan xəbərlərimizin mühim məzmunlarını tanışdırırıq. Barin vəqəsi unutulmaz bir qırğınçılıq. Xitayning Şərq Türkistanda Sünni əmrah qarşı lazer nurluq müdafiə bazası qurğanlığı aşkarlanmaqda. Biruni İslam Cinayi İşlər Qanununu rəsmi yolğa qoydu. Sidney'deki Uygurlar Uygur Medeniyet Günü arqalıq Uygurlarını tanıştırdı. Tövəndəki qıtınlar xəbərlərimizdən təfsilatlarda bolsun. Barin yezisi Aqtu bazarının qərbi cənubiga joylashgan bo'lib, Qizilsuv Qirg'iz oblastida qaraydi. Nupusi 19650 ətrafida. Materiallarda yezilishicha 1950-yildan tortib bu yezida 4 qatim cho'ng voqea yuz bergan. 1990-yili 5 aprel kuni Zaydin Yusuf boshchiligidagi 200 dan ortiq kishidan tarkib topgan bir guruh Uyg'ur yoshlar atigan soat 6 atrofida qo'liga qo'lchiroq elib, hukumat binosi oldiga kelib, yeziliq hukumat binosi oldida bomdod namozini o'qigandan keyin yeziliq hukumatga tovandik talablarni tinch usulda yetkazildi. Hukumat odam o'ltirganga o'lim jazosi berdi. Hozir yezimizda 250 ayolning majburiy balisi oldirib etildi. Bu qotillik kiramda yo'q. Nima uchun bularning qilganlarga o'lim jazosi berilmaydi? Xitoyning ishkiri o'lkalardan poyezdga kelganlarning hammasi Xitoylar. Biz yerlik xalqqa planliq tug'ish siyosatini majburiy yo'lga qo'yishning o'rniga Xitoylarni yurtimizga yetkazmasa bo'lmadimi? Planliq tug'ish siyosati darhol to'xtatilsin. Vatanimizga Xitoy ko'chmanlari yetkazib kelinmasin. Xalqimizning zimmasidagi boj yeniklatilsin. Biz demokratiya talab qilamiz. Ezilishni, xo'rlanishni va yo'qolishni xohlamaymiz. Afsuski Xitoy askarlari yo'lliq talablarni o'tirib qo'ygan bu begunoh yoshlarga o'q chiqarib, bir qancha yoshning jiniga zomin bo'lgan. Vaqaning ikkinchi kuni Xitoy armiyasi havo, quruqliq va topchi qismlaridan tarkib topgan 3000 dan ortiq kishilik alohida qismini Baringa avatgan. Bütün yo'llarni qamal qilib, Baringa havodan, quruqliqdan harbiy harakat elib borgan. Bu harbiy hujum toki 10 aprelgacha 5 kecha kunduz davomlashgan bo'lib, 22 mingdan ortiq Xitoy askarlaridan tarkib topgan qo'shin bütün Barin yezisidagi xalqni mayli bu inqilobga qatnashgan yoki qatnashmagan bo'lishidan qat'iy nazar, hatto begunoh ayol va bolalarni o'qib tutgan. 3000 ga yaqin kishi vahshiylarcha o'ldirilgan. Ham 200 ga yaqin kishi muddatsiz va 10 yildan 25 yilgacha qamoq jazosiga hukm qilingan. Tarixda bu voqea Barin inqilobi deb ataldi. Barin inqilobi Uyg'ur xalqining mustaqillik davosini, Uyg'ur xalqining mangu tizbikmaydigan bir qahramon millat ekanligini, Sharq Turkistonning mangu Xitoy kommunistlarga, Xitoy millatiga mansub emasligini butun dunyoga anglatgan bir voqea. Xitoy hukumatining Barinda kichikgina bir yezida maydonga kelgan voqeada 3000 dan ortiq kishini qatl am qilgandan uning qanchalik razil, nomussiz va qonxo'r hokimiyat ekanligini ko'rib olaymiz. Uningdan keyin ham hozirning o'zida vatanimiz Sharq Turkistonda yuz berayotgan mislsiz fojialar ham bularni isbotlab turibdi. Turkiyadagi Sharq Turkiston tashkilotlar birligi Barin qirg'inchiligining 29-yili munosabati bilan 5 apreldan 10 aprelgacha Istanbulning Saraşxona bog'chisi maydonida Barin shahidlarining rasmlari, Uyg'ur xalqining hozir duch kelayotgan zulm va bostirishlar aks ettirilgan rasmlar, madaniyat, urf-odat tunishtirilgan rasmlar va tashviqot varaqchilar tarqitib, shundaqla sinalg'u video film ko'rsatish orqali Turkiya xalqiga hamda chet ellik sayohatchilarga jonliq holda yetkazdi. Rusiyaning Sputnik xabar to'rida ma'lum qilinishicha, Xitoy Sharq Turkistonda sun'iy hamroh qarshi lazer nurliq mudofaa bazasi ta'sis qilgan ekan. Xitoyning Sharq Turkistonda sun'iy hamroh qarshi lazer nurliq mudofaa bazasi ta'sis qilganligi Hindistonlik pensiyadagi harbiy mutaxassis Uyanakbat tomonidan bayqalgan. Uyanakning sun'iy hamroh kuzatishi va suratlar ustidagi analiziga asosan bayqishcha, mazkur baza Urumchining janubidan 233 kilometr uzoqlikdagi bir o'ringa joylashgan. Xabarda ma'lum bo'lishicha, sun'iy hamrohdan kuzatishni suslashtirish, to'sib qo'yish va hatto buzib etish rolini o'ynay oladigan mazkur lazer nurliq mudofaa bazasi 4 bino. Oddiy yasalgan 40 metr uzunlikda, 25 metr kenglikda tikuchar aeroplani to'xtatish zali, yüzdek harbiy mashinalari va boshqa munosabatlik maxfiy aslahalar atrofdagi tabiiy muhitga moslashtirilib, yoshirinib niqoblantirilgan. Bayqamoqqa tas bo'lgan. Xabarda yana eskartilishicha, buningdan 2 oycha burun Amerika harbiy istixboroti e'lon qilgan bir dokladda Xitoyning 2020-yilning oxiriga qadar to'van orbitalik olam kuzatishiga qarshi qo'riqlikda lazer nurliq mudofaa qurollari bazasi qurib chiqishi mumkinligi tilga olingan. Mazkur xabardagi ba'zi tafsilotlardan bazining Sharq Turkiston vaziyatining tashqi dunyo tarafidan kuzatilishining oldini olish uchun ishlatilishi mumkinchiligi borligi ma'lum. Sharq Turkistonda yig'ib olish lagerlari ta'sis qilgandan keyin axborot yo'li bilan uchurga erishamagan ba'zi kuzatuvchilar sun'iy hamroh kuzatishidan foydalangan. Kanadalik bir o'quvchi sun'iy hamroh kuzatish orqali bir qism lagerlarning aniq o'rnini tepib chiqqan edi.
Xitoymi dastlabda mavjudligini inkor qilgan mazkur lagerlarni oxir e'tirof qilishga majbur bo'lgan edi. Sharqiy Janubiy Osiyoga joylashgan Beruniy sultonligida Islom jinoiy ishlar qonuni ijro qilinishga boshladi. Beruniy bosh ministerlik mahkamasi bayonot e'lon qilib, 2013-yili tuzilgan Islom jinoiy ishlar qonunining 2019-yili 3-apreldan e'tiboran rasmiy ijro qilinishga boshlaganligini, davlatda ikki xil qonun sistemasini ijro qilish siyosatining davomlashadiganligini uqtirdi. Bayonotda Beruniy Darussalom egilik huquqiga ega to'liq mustaqil bir islom davlatidir. Boshqa barliq mustaqil davlatlarga o'xshash o'z qonunlarini ijro qiladi. Beruniy Darussalom har doim biri islom qonuniga, yana bir Anglo-Sakson qonuni chiqish qiladigan ikki yo'nalishli qonun sistemasini tatbiqlab keldi degan iboralarga o'rin berildi. Ikki yo'nalishli qonun sistemasining tinchlik va tartib intizomining davomlashtirilishi, jinsi, millati, irqiy va e'tiqodining qanday bo'lishidan qat'iy nazar shaxslarni, oilani, turmushni va dinini muhofazat qilish uchun mavjudligini davomlashtiradiganligiga ishorat qilingan bayonotda islom qonunining islomning ko'rsatmalariga zid harakatlarning oldini olish va jazolashdan sirt barliq kishilarning qonuniy huquqlarini qo'g'dashni nishon qiladiganligi ta'kidlab o'tildi. Beruniy sultonligida islom jinoiy ishlar qonunining dastlabki 3 bosqichi 2014-yili ijro qilinishga boshlagan edi. Beruniy sultonligining 1,5 millionga yaqin nufusining 3dan 2si musulmonlardan tashkil topadi. Chet ellardagi Uyg'urlar vatandagi urug' tuqqanlari Xitoy tarafidan lagerlar qamalgan eng qiyin va qorong'u kunlarni beshidan kechirayotgan bir paytda yanada qayg'uni kuchga aylantirib, turli aktiv faoliyatlar orqali dunyoga Uyg'urlar vaziyatini tonutishga tirishib kelmoqda. Sidney Uyg'ur ayollar guruhisidagi xonimlar birlikda 31 mart Sidney shahrida tunji qatimliq Uyg'ur madaniyat kuni faoliyatini uyushtirdi. Bu faoliyatda ular Uyg'ur taom madaniyati, uy madaniyati, kiyim-kechak madaniyati, go'zal san'at madaniyati va bu go'zal madaniyatning qanday buzg'unchiliklarga uchrayotganligi haqida sistemalik materiallar orqali Avstraliya jamiyatiga Uyg'ur millatini tanishtirdi. 31 mart Sidney vaqti atigan soat 10 da Sidney shahridagi cho'ng tantarbiya zali bayram tusi kirgan bo'lib, o'xshagan Uyg'ur tatliq turimlarida qilingan nashliq bilan boshlangan mazkur Uyg'ur madaniyat kuni faoliyatiga 300 dan ortiq mehmon qatnashgan. Mazkur faoliyatda Uyg'urlarning yemak-ichmak, kiyim-kechak, uy madaniyatlari namoyon qilish bilan birga bu madaniyatning qanday buzg'unchiliklarga uchrayotganligi haqida sistemalik materiallar orqali ko'pchilik ma'lumot berilgan. Faoliyat tashkillovchilaridan Uyg'ur ziyolisi Fatima Sayyah xonimning bergan ma'lumotiga qaraganda, faoliyat Avstraliyaning yerlik xalq mansub tuproq ekanligi e'tirof qilingan nutqdan boshlangan va orqadan Qur'on qiroat qilinib, Uyg'ur eli va Yangi Zelandiyadagi qazoga uchirgan musulmon qarindoshlarga duo o'qilgan. Keynidilla Avstraliya Emgakchilar Partiyasining g'olliq a'zosi Chris Haysni so'z qilib, Avstraliyaning Uyg'urlarga ko'ngil bo'layotganligi va qo'llaydiganligini bildirgan. Xabarlarimizni ko'ringlarga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Allohga omonat.